Assalomu alaykum. YouTube'daki Notobuz kanalımızın muhlisleri. Konumda Cadid gazetesi. Cari yılının 16. iyul sonunda çap edilirken sonu kolumuza tuttu. Malumki, Özbekistan Respublikası Prezidentinin siyasi katakan kurbanı bo'lgan yurtdoshlarimiz hayatı ve faoliyatini o'rganish, targ'ib etish hamda ularning xotirasini abadiylashtirish borasidagi ishlarni kengaytirish to'g'risidagi mana O'zbekiston Respublikasi Prezidentining qarori chop etilgan. Va bu albatta shu qarorga munosabat yo'sinda bir guruh olimlarning, ustozlarning ham fikrlari bu yerda qayd etilganligini e'tirof etmoqchiman. Vatanparvarlik haqida so'z ketgan paytda voqelikka aql ko'zi bilan nigoh tashlab umumlashma xulosalar qilib, vatanparvarlik, vatan degan so'zlarning o'zaro uyg'unligi shunchaki tilda emas, balki qalbda bo'lish kerakligi haqidagi fikr insonni ruhlantiradi. E'tibor bering, davlatimiz rahbarining mana elimiz vatanparvar avlod bilan haqli ravishda faxrlanadi degan o'ylari ana shu fikrimizga mos va xos ekanligini uqtirmoqchiman. Nuqtai nazar ustida mana inson va vatan hurriyati nomi ostida bir qator munosabatlar bildirilgan. Bu yerda ustozimiz iste'dodli yoshlarni qo'llab-quvvatlash Ulug'bek jamg'armasining raisi, rahbari akademik Oqil Umrzoqovich Salimovning maqolasi keltirilgan. Munosabat yo'sinida ular yozadi: "Yurtning har bir fuqarosini e'zozlagan, inson xotirasiga ehtirom ko'rsatgan mamlakatda adolat hukmron bo'ladi" degan fikrlarni keltirganlar. E'tibor bilan qaraydigan bo'lsangiz, xotirlash insonning jamiyatdagi o'rni, ezgu xizmatlariga munosabat demakdir. Xotirlashda hikmat bor, xotirlashda hurmat bor va ayni paytda xizmat ham uning mohiyatida turadi. Shuning uchun ham bu o'rinda o'tganlarni xotirlash va ularning ezgu xizmatlarini yodlash ham bu hozirgi avlodga tushuntirish va kelajakka to'g'ri yo'lni belgilashda muhim omil ekanligini aslo unutmasligimiz kerak. Oqil Umrzoqovich shunday yozadilar: "To'g'ri, men 30-yillik yillardagi xunrezliklarga shaxsan guvoh bo'lganim yo'q. Ularni kattalardan eshitdim. Biroq 50-yillik yillarda millat oydinlari boshiga yopilgan balo ovadni, xususan Hamid Sulaymon, Maqsud Shayxzoda, Shuhrat Domla, Said Ahmad, Mirzakalon Ismoiliy, Shukrulla kabi mashhur ziyolarning tuhmatlar girdobi ichida ilojsiz qolgan kunlarni hali-hali eslayman" deb o'tmishga bir murojaat qiladi. Chunki shu o'rinda hammamizni e'tiborimizni tortadigan bir jihat bo'lgan. Ziyolilarni, qonli, ilmli insonlarni o'sha paytda qandaydir ma'noda xalq dushmani deb, badbin millatchi deb, burjuaziya malayi kabi tushunchalar bilan asosiy ravishda haqorat qilingan va aybdor qilingan va natijada ularga ham zulm ham zug'um o'tkazilgan. Ustoz aynan shu fikrni bu yerda ifoda etish yo'sinida, demak, bugungi kunda ularga e'tibor, ya'ni o'tmuş ajdodlarning qilgan ishlari, amalga oshirgan ishlari, mustaqilligimizni orzu qilgan damlarni va bugun ularni xotirasini abadiylashtirish ma'nosida qilinayotgan ezgu ishlarni alohida ta'kidlab o'tganlar. Davlatimiz rahbari rahnamoligida amalga oshirilayotgan bunday ishlar juda ko'p va shu o'rinda siyosiy qatag'on qurboni bo'lgan yurtdoshlarimiz mana hozir e'tirof etgan qaror ham xuddi shu ma'noda ahamiyatlidir. Bu o'rinda yana bir narsani aytib o'tish kerakki, xo'p, bundan maqsad nima? Maqsad insonning o'rni, vataniga muhabbat degan tushunchalar shunchaki havo emas, balki davoiy gap ekanligini, hikmat ekanligini uqtirish. Oqil Umrzoqovich shunday fikrni keltiryaptilar: "Maqsad inson va vatan hurriyati bebaho ne'mat ekani to'g'risida bugungi yosh avlodga saboq berishdir. Men hozir iqtidorli yoshlar bilan birgaman. Ularning qalbini anglashga, quvonchlariga sherik bo'lishga harakat qilaman. Ular bilan muloqot va suhbatlarimda nohaq qatag'onga uchragan alloma bobolarimiz xususida so'zlayman. Mening xotiralarim ular uchun gohida ertakdek eshitilishini ham sezib turaman" deb yozadilar ustoz. Biroq yaqin tarixdagi nohaqliklarni yoshlarga chuqur anglatishimiz va ular qalbida shu mo'tabar tuproq uchun jon fido qilgan fidoilarga nisbatan mehr muhabbat hissini kuchaytirish, oshirish lozimligini ta'kidlayaptilar. Bu tuyg'uni biz kuchaytirishimiz kerak dedilar ustoz. Shu o'rinda men yoshlarga murojaat qilib shunday demoqchiman: "Aziz yoshlar,
tarixni xolis chuqur o'rganib, undan ibratli xulosalar chiqarishni kasb eting. Qadrdon bolalarim, bizning allomalar boshiga kelgan musibatli kunlar aslo takrorlanmasligi uchun astoydil o'qing, yuksak marralarga erishing. O'z vaqtida dunyo ahliga murabbiy bo'lgan ajdodlarga munosib davomchi bo'ling degan fikrlarni keltiribdilar. Bu ustozning shunchaki xitobi, shunchaki da'vat emas, qaysidir ma'noda biz bilishimiz va amal qilishimiz zarur bo'lgan jihat bor. Ishonchim komilki dedilar. Bu tabarruk yo'lda sizga butun O'zbekiston ahli yordamchi bo'ladi albatta deb o'z nuqtai nazarlarini shu qaror munosabati bilan bu yerda izhor qilganlar. Va gazetaning keyingi sahifasida esa mana shonli tarix uyg'onmoqda. Men bu shonli tarixni jonli tarix degim keladi. Uni jonlantirgan o'tmish ajdodlarni eslash orqali yoshlarga o'z vataniga bo'lgan muhabbatni uyg'otishni niyat qilgan davlatimiz rahbarining e'tirofi, da'vati, xitobi desak o'rinli bo'ladi. Bu yerdan tarbiya hammaning vazifasi degan rukun bilan Hamdam Qarshiyev, mudofa vazirining tarbiyaviy va mafkuraviy ishlar bo'yicha o'rinbosarining fikrlari ham keltirilgan. Ayni paytda davom etishda yuksalish o'zligini anglashdan boshlanadi degan rukunda esa Baxtiyor Hasanov, Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Qatag'on qurbonlari xotirasi davlat muzeyi direktori, tarix fanlari doktori professor, ustozni ham Baxtiyor aganing ham bu yerda mulohazalari o'z o'rnini topgan. Qarorga munosabat tarzida juda ko'p ibratli xulosalarni chiqarishganki, bu sizni va bizni qiziqtirmasdan qolmaydi. Va yana ko'rishimiz mumkin, ajdodlarini e'zozlagan xalq kam bo'lmaydi degan rukunda tarix fanlari doktori professor Rustam aka Shamsuddinovning mana mulohazalari ham keltirilgan. Gap qarorning mohiyati haqida, gap vatanparvarlik haqida, gap yoshlarning tarbiyasi haqida, gap mustaqillikni mustahkamlash haqida. Shuni yoddan chiqarmaslik kerakki, shonli tarix bu chinakam ma'noda jonli tarix bo'lib, bizga kuch, ruh mazmun baxsh etsin. Yangi O'zbekistonning ruhi, shukuhi ana shu tushuncha bilan uyg'unlasin va iste'dodli yoshlar esa 3-chi renessansning chinakam bunyodkori ekanligini his etsin va tamal toshini qo'yib kelajakka dadil va qutlug' qadamini tashlasin. Bu ulug' qadam, qutlug' qadamda demak ularning va davlatning, mamlakatning istiqboli bo'ladi. Barcha sohalarda havasimizni keltiradigan yoshlar borki, mana shu yoshlar ishonchimiz, tayanchimiz, suyanchimiz va quvonchimiz bo'layotganligini davlatimiz rahbari har gal, har damda, har qadamda e'tirof etyaptilar. Demak, yoshlarga murojaat yo'sinida biz o'tmishni bilib, o'rganishimiz va to'g'ri xulosa chiqarishimiz, kelajakka istiqbolga dadil qadam tashlashimiz zarurligi ushbu gazetada va qaror munosabati bilan ustozlarning mulohazalarida aks etgan. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Vatanparvarlik, vatan tuyg'usi mustaqilligimizni mustahkamlash har birimizga xos mos ekanligini aslo unutmasligimiz kerak. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.